Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Akalar, tuzukmisizlar? Mazalang yaxshimi? Charchamay issiqlar bilan. Xudo xohlasa, mana biogumusimiz tayyor bo'ldi. Qo'qonlik akamizni maxsus kanaliga, Eko Zamin Biogumus kanaliga joylash uchun videoga olyapmiz. O'zimizni manzilimiz Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidanmiz. Xudo xohlasa, mana yozgi biogumuslarimizni elashni boshladik, xudo xohlasa. Mana sekin mana elakka tayyorlab, elak ketyapti. Mana shu elangani. Mana. Xudo xohlasa, mana dehqonchiliklarimiz tayyor. Mana shu qoplarimizga elab qo'ydik, xudo xohlasa. 10-15 ta endi boshladik, xudo xohlasa. Alloh barakasini bersa, xudo xohlasa bo'ldiramiz. Mana akalar. Ichlariga klyonka solib, namligini joyida, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, mana biogumuslarimizni endi egalariga yetkazib olsak, albatta buni sotamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar.